Assalomu alaykum, muhtaram ayollar, aziz opa singillar, mehribon onajonlar. Barcha-barchangizni 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan biz yigitlar chin qalbimizdan tabriklaymiz va qalbimizdagi eng shirin tilaklarimizni sizga tilaymiz. Dunyoning ko'rkidir aziz ayollar. Dunyoni tebratgan ojiza, mushfiq, hayotin baxsh etar mehri ham shafiq. Kulgulari uchun g'aniydir g'arib, dunyoning ko'rkidir aziz ayollar. Go'zallik istasang, go'zallikka boq. Bormi kumush bibilardan go'zalroq? Diyonat, matonat, sadoqat chiroq. Dunyoning ko'rkidir aziz ayollar. Bog' eramdan bu momo havolar, bibi Maryamlari qilar duolar, muhabbatga iqror hatto donolar. Dunyoning ko'rkidir aziz ayollar. Guldasta ilgaydir iqrorlaridan, lab qintib turishar izhorlaridan. Qo'rqaman, qo'rqaman inkorlaridan. Dunyoning ko'rkidir aziz ayollar. Tuyg'ular rishtasin mahkam ushlagan, sabr qanoatdan sira tushmagan. Nazokat, latofat, dil olqishlagan. Dunyoning ko'rkidir aziz ayollar. Barcha-barchangizni yana bir bora 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan tabriklab, Abdullajon Ahmad.